Ona bola sigir. Bolasi urg'ochi. Juda katta sigir. Sotildimi? Nechi pul? 50 millionga. Yosh sigir ekan. Bolasi urg'ochi. Nechi pul narxi aytyapsizlar aka? 65. 65 bilan narxi aytilyapti. Bozor nechi pul so'radi? 50 ming. Bozor 50 bilan so'rayapti. Nomeringizni ayting aka. 88 88lik 659 659 85 85 85. 85. Qayerda mol aka? Kasbi Maymana. Kasbi Maymanoqda moli. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar.